Assalomu alaykum rahmatulloh musulmon birodarlarim. Rasta internetga gap chiqqanda chigirtka bosib ketibdi. Subhanalloh, men sizlarga inshaalloh dalil ko'rsataman. Chigirtkani islom shariatida chigirtka halol. Bitta bironta odam xafa bo'lgan yo'q, voy chigirtka yo'q. Bitta shunaqa bozorlari bo'lsa chigirtkani sotishadi. Mana hozir haromda chigirtkalar bor, mana. Mana. Mana to'nda kattasi ham bor, mana. Mana chigirtka. Mana. Mana. Mana bachchalarni qarang, mana. Mana. Mana shuni buni yeydi. Buni yeydi. Buni hozir biz yemaymiz, lekin arablar buni mazza qilib yeydi. Yoqqa qovurib yeydi bular. Ha, yoqqa qovurib yeydi. Bu o'libdi. Buni qalin mana tirik. Buni subhanalloh, buni endi men shunaqa arabni topishim kerakki, yeydigan odamlar. Arabda unaqa badaviy, badaviy degani bu qishloqqa deydi. Biz qishloqqa biz deydi. Bular o'zi faxrlanadi qishloqda. Ana shu mayni qilib yeydi. Subhanalloh, bu halol. Lekin subhanalloh, halol bo'lsa ham men buni yeyolmayman. Bu majburiy emas. Vallohi ish yerda Makkada ham sotarkan. Ha, sotadi. Mana. O'shaning uchun xafa bo'lmanglar. Chigirtka mana doim bor. Mana bir qancha. Mana bir qancha chigirtkalar bor. Har doim o'tiradi. Просто odamlar vahima qiladi-da, mana bu chigirtka yo'g'ibdi Makkaga. Au o'zi bechigirtka ham Makkada qiyomatda alomati kelgan, oxir zamonda alomatlari. Mana eng katta. Mana shu soat. Bu soat bitta qiyomatda alomati. Bir Masjidil Haramni chiroyli bo'lib ketishlari, to'g'rimi? Assalomu alaykum va rahmatulloh. Chigirtkalar holiyam bor subhanalloh haramda. Lekin mana shu alomatlar yo'q edi avval subhanalloh. دوسري جعل فيها العافية لا إله إلا الله أبشر والله بالجراد لا إله إلا الله أكل جعل فيها العافية أكل أكل أي لا إله إلا الله جعل فيها العافية أبو مبارك يا ناس الشمس ما تنشاف سبحان الله العظيم Ah.
العظيم، الأرض وفي السماء كلها جراد. لا حول ولا قوة. شوف الأرض لا إله إلا الله. إحنا على طريق الدمام الرياض، اليوم السبت 1441 28 جماد الآخر. لا إله إلا الله. استر. لا إله إلا الله.